Nima uchun yilga bunday nom beryapmiz? Biz O'zbekistonda olib borayotgan davlat siyosatining markazida inson, inson va uning manfaatlari ta'minlashning ustuvor vazifa etib belgilaganmiz. Aslida ham bizning eng bebaho boyligimiz bu bunyodkor xalqimiz, duogo'y ota-onalarimiz, navqiron avlodimiz emasmi? Shu yurtda yashayotgan har bir insonning tinch va baxtli hayot kechirishi, uning sog'lig'i joyida bo'lishi, yaxshi ta'lim olishi, oilasini tebratish uchun qanday sharoit kerak bo'lsa, hammasini yaratib berishga harakat qilyapmiz va bu yo'ldan aslo to'xtamaymiz. Ta'lim sifatini oshirish yangi O'zbekiston taraqqiyotining yakka-yu yagona to'g'ri yo'lidir. Mana aytgan gapim, ta'lim sifatini oshirish, ta'lim, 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 yana bir marta ta'lim. Agar shu maktabgacha ta'limda, xalq ta'limida, oliy ta'limda sifat, sifat, sifat o'zgarsa, yangi O'zbekiston taraqqiyotining yakka-yu yagona to'g'ri yo'li shudir. Yusuf Xos Hojib bobomiz aytganlaridek, zakovat bor joyda ulug'lik bo'ladi. Bilim bor joyda buyuklik bo'ladi. Shuning uchun ushbu sohada boshlagan islohotlarimiz davom ettirishimiz, ta'lim dargohlariga borib, o'qituvchi va murabbiylar bilan ko'proq muloqot qilib, sifatni oshirish bo'yicha ular qo'ygan masalalarni birgalikda hal qilishimiz zarur. Yana bir marta ko'proq muallim, murabbiy shularni obro'yini joyiga qo'yolsak, butun jamiyatimiz hozirgi taraqqiyotni, dunyodagi voqealarni inonib, shuni ishonib oldimizga qo'ygan vazifalarga hech qachon orqaga qaramasdan oldin yursak, albatta sifat yana bir marta sifat oshirish bo'yicha mana shu murabbiylar, muallimlar qo'ygan masalani, ayniqsa mana shu quy pog'onadagi rayon, shahar, viloyat hokimlari, hurmatli deputatlarimiz, mahalla raislarimiz ham maktabgacha ta'lim, oliygoh, o'sha yerda sifat o'zgartirishni qilolsak, butun qilgan harakatlarimiz 2-3 karra o'zgaradi. Yutuqlar bizniki bo'ladi. Faqat bilim kerak. Bilim kerak. Nimaga desangiz, har birimiz orqamizga qarab qanday buyuk ajdodlarni farzandi ekanligimizni hech qachon unutmashimiz kerak. Ushbu jarayonlarda deputat va senatorlar, mahalla vakillari, ziyolilar, yoshlar, tadbirkorlar va keng jamoatchiligimizdan faol bo'lishlarini, yangi taklif va tashabbuslarini bildirishlarini so'rayman.